Bismillahir Rahmanir Rahim. 15-chi darsga kelgan ekanmiz. Mavzu alif va hamza. Bu yerda ozgina qoida bo'ladi. Endi qoidani tushuntirishga harakat qilaman. Xo'p, boshlaymiz o'qishni. A ma ra a kha za qa ra a yan qa ra u. Xo'p, pastida ham faqat hamzali, qolgan o'rinlar bir xil. Hamzali keldi, hamzasiz keldi, farqi yo'q. A qilib o'qiramiz. A ma ra a kha za qara a yaqara u. Xo'p. Mana bu yerda mana alif keldi. Alifning tepasida sukun bo'ldi. Sukun nima edi? To'xtash belgisi. To'xtab qolamiz. Ya muru. Ya muru qilib. Ya xuzu. Ya xuzu. Ma murun. Muni cho'zamiz. Ma murun. Ma xuzun. Ma xuzun qilib o'qiymiz. Xo'p, keyingisi mana hamzali. Bu hamzasi. Ikkala uni ham bir xil o'qiymiz. Ya muru, ya muru, ya xuzu, ya xuzu, ma murun, ma murun, ma xuzun, ma xuzun. Xo'p, keyingisi quri'a. Ani endi mana shunday holatda mana bu ye harf nuqtasi ham keladi, nuqtali ham keladi. Asosiysi ye harf quriya qilib o'qiymiz. Ani endi buni o'rniga hamzali kelsa, mana bunday holatda hamza keladida aytadi. Tegimdagi harfni o'qima, men ushab kelgan harakatni o'qa deydi. Shunda quriya. Hamza keldi, tegidagi harfni o'qimaymiz. Hamza ushab kelgan harakatni o'qiymiz. Shunda quriya. Agar u bo'lganda quri u, agar i bo'lganda quri i qilib o'qir edim. Bu yerda quriya qilib o'qidim, yeni o'qimadim. Keyingisi qori u. Qari u. Hamza keldi, yeni unutdik. Shunda uni o'qidik. Qari u. Mubtadi u. Mubtadi u. Ana. Bu yerda ham hamza keldi. Agar hamzasiz kelganda edi, mubtadi u qilib o'qir edim. Hamzali keldi, yeni unutdik, uni o'qidim. Mubtadi u. Bani tebratamiz. Mustazi u. Zeda kasra bor. Mustazi'u. Mustazi'u qilib o'qiymiz. Keyingisi yu'minu. Yu'minu qilib o'qiymiz. Mana bu yerda mana vav bilan kelyapti. Vav bilan kelishi mumkin, ye bilan kelishi mumkin, mana bunday holatda kelishi mumkin. Asosiysi hamza keldi, tagidagi harfni unutamiz. Yu minu emas, vav o'qimaymiz. Yu'minu. Yu'minu. Mu'minu keyingisi. Mu'minu. Muazzinu, muazzinu. Mana bunday holatda, ya'ni ham tushunarli bo'lish uchun mana muazzinu qilib o'qiyapman. Muazzinu. Ana endi hamzali kelsa, hamza keldi, vavni unutgin, mana harakatimni o'qigin dedi. Shunda muazzinu, muazzinu qilib o'qiymiz. Vavni o'qimaymiz. Muallifu. Muallifu. Lu'lu'u. To'xtab qolamiz. Lu'lu'u. Lu'lu'u keyingisi qo'ilun cho'zamiz. Fatha keldi, uni ketidan alif keldi, alifni a i usi yo'q. Qo'ilun 4-5 harakat cho'zsak yaxshi. Qo'ilun, qo'imun, sa'ilun, ma'ilun, ra'isun, ra'isun. Bu yerda ra'ni o'qidim, keyin in o'qidim. Ra'isun. Keyingisi bisa qilib o'qiymiz. Nega? Chunki hamza sukun ushab kelyapti, sukunni to'xtab qolamiz. Bisa. Biru. Sa'ala. Sa'ala. Yas'alu. Yas'alu. Mas'ulun. Mas'ulun. Ana endi bu yerda ham cho'zamiz. Sha'a. Bir xillar shuni sha'a qilib o'qib yuborishadi, unday emas. Bu to'lqinli belgi. Oldidagi ani cho'zib bering deyapti. Sha'a, sa'a, ja'a, yasha'u. Ana, to'lqin keldi. Oldidagi ani cho'zdim. Yasha'u, masa'u. Tushunarli? Faqat u qilib cho'zmaymiz. Masa'u. To'xtab qolamiz. Shi'a. Bir xillar shuni shi'a qilib o'qishadi. Bu xato bo'ladi. Bu yeni tepasidagi to'lqinli belgi o'zidan oldindagi i ni cho'zib ber deyapti. Shi'a.
Shi'a, ya'ni to'lqin keldi. Oldidagi i harakatni to'lqin keldi, oldidagi i harakatni cho'zing dedi. Shi'a, ji'a, yaji'u, yusi'u, musi'u. Buni ham 4 ta 5 ta harakat cho'zsak yaxshi. Shay'u, fay'u, mil'u, bur'u, juz'u, shay'u, fay'u, mil'u, bur'u, juz'u. Kings. Qiro'atun, qiro'a emas. To'lqin keldi, oldidagi ani cho'zamiz. O'zidan oldingi. Shunda qiro'atun. Mana bu ta harf uni pastda quyiroqda o'tamiz. Qoidasini o'tishga harakat qilib beraman. Inshaalloh hozir qiro'atun qilib o'qib turaylik yoki qiro'a qilib o'qisak ham bo'ladi, to'xtasak. Uni o'tib beraman. Su'u, suwa'u emas. Vav keldi mana yuqoridagi to'lqin bu oldidagi uni cho'zing deyapti. Su'u, yasu'u, wadu'u, quru'u. Tushunali? Muru'atun, muru'atun. Mana bu ta harf. Toymir bu ta deyiladi. Agar to'xtasak muru'a qilib to'xtaymiz. Al-mar'u, al-mar'u. Mana bu la harf. Al-mar'u. Imra'an, imra'an, imri'in. Ana, imri'in mas. Nega? Chunki hamza keldi. Imri'in, imru'un, imru'un. Hamza keldi, vavni o'qimadim. Imru'un qilib, hamza ushlab kelgan harakatni o'qidim. Kengis. Al-juz'u, al-juz'u, juz'aha. Hani cho'zaman. Juz'aha, juz'iha. Juz u ha qilib o'qiymiz. Hop, kitobimizda aziza azizatun qilib boshlangan. Bu toymir buta deyiladi. Aziza qilib o'qisak ham bo'ladi. Azizatun qilib o'qisak ham bo'ladi. Buni endi nega aziza qilib o'qiymiz deilsa, mana bu Al-Qoriya surasidan misol keltirib tushuntirishga harakat qilaman. Mana Al-Qoriyatu, to'g'rimi? Agar siz birinchi oyat, mana bu birinchi oyat, bu ikkinchi oyat, bu uchinchi oyat. Birinchi oyatni o'qib, nafas olib, keyin ikkinchi oyatni o'qimoqchiman desangiz, shunda al-qari'a qilib, qilib to'xtaysiz. Ya'ni mana bu nuqtasiz bo'lsa, qanaqa harf bo'lar edi? H harfi bo'lar edi. Xuddi shunaqa al-qari'a. To'xtadim, nafas oldim. Mal-qari'a. To'xtadim, nafas oldim. Wa ma adaraka mal-qari'a. Nafas oldim. Ani endi birinchi oyat, ikkinchi oyatga ulamoqchiman va ikkinchi oyat, uchinchi oyatga ulamoqchiman desangiz, shunda tini o'qiysiz. Al-qari'atu mal-qari'a. Mana bunday bo'ladi. Al-qari'atu mal-qari'atu va ma adaraka mal-qari'a qilib o'qiymiz. Tushunali? Agar donalab, ya'ni har bir oyatni da to'xtab nafas olaman desangiz, tini o'qimaysiz. Al-qari'a mal-qari'a qilasiz. Agar birinchi oyat, ikkinchi oyatga ulasangiz, Al-qari'atu mal-qari'a qilib tini o'qiysiz. Shu. Ana endi aziza, aziza, farida, hamida, farida, hamida, sa'ida, sa'ida, shahida, shahida, jamila, jamila, halima. Jinaliya kings salima sharifa fa harf y r sh m y l s harf naima naima jinaliya ani endi marra marrat qilib tani o'qiymiz nega bu boshqacha t bu boshqacha t bunda marra qilib tani h'ga aylantiramiz marra go'yoki mana bu h bor-ku Xuddi shunday. Marra, marrat, karra, karrat, hurra, hurrat qilib o'qiymiz. Tushunali? Bugungi darsimiz shundan iborat edi.